Liksiyalarına devamı, endeki liksiyanın mavzusu Davos yığınını közetiş. Prezident Beijing'ni yoşuran tanqid qildi. Amerika Cumhuriyeti münasibeti yani özgürdigandek qildi. Mavzulu xabar 1-ayning 28-kuni Dovitor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq başlandı. 20 yıldan beri tunji qatim Davos yig'ini qatnashgan va nutq so'zlagan Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trumpning Davos shahrida so'zlagan nutqi dunyoning diqqatini tortdi. Amerika avvali afzal degan siyosatni ta'kidlash bilan birga prezident Trump iqtisod sohasida Jungoga qattiq va kuchli tanqid berdi. Bundan tashqari dunyodagi Amerika Jungo o'tirisi savdo urushining harorati o'rlaydigan bo'ldi deb ansirashga boshladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump 1-ayning 26-kuni Davos shahrida yig'inda nutq so'zladi. Prezident nutqni boshlash bilan Amerikaning prezidenti bo'lish sifatim bilan Amerika avvali afzal degan siyosatimni tushuniraman. Ham avvali afzallik aqlayman. Undan keyin prezident Trump nutq so'zlashning eg'irlik nuqtasini xalqaro savdo qaratdi va mundaq dedi. Bundaq davlat planliq iqtisod orqali xalqaro savdo tartibini qalayma-qallashtirib, bulanç xarakterlik savdoga aylantirib qo'yishga endi hargiz yo'l qo'yg'ili bo'lmaydi. Amerika bundaq qiliqlarga bir ko'zni ochib, bir ko'zni qisib olib, qarab tura olmaydi. Prezident Trump nutq so'zlashdan burun Jungo Kompartiyasi Markaziy Moliya rahbarlik gruppasining ishxona mudiri Liu He, Hindistonning vaziri Modi, Germaniya vaziri Angela Merkel qatorliqlar nutq so'zladi. Amerika vakilligidagi o'z oldiga ish ko'rguvchilar va Jungo vakilligidagi erkin savdo erkinligi tarafdorlari elasharini Jungo savdo erkinligini va erkin savdo tarafdori ekan bu anlanglar. Tarafdorlar bu qatam savdo xalqaro savdo iqtisod munbirida bevosita to'qnashdi. Kechiringlar, xalqaro savdo emas, xalqaro savdo iqtisod munbirida bevosita to'qnashdi. Prezident Trumpning nutqi dal Jungoning savdo xitobnomasiga qaratildi. 301-modda bo'yicha aloy tekshirishdan tortib, Jungoning bozor egiligiga o'tganlik o'rnini e'tirof qilmaslikcha. Yana ardın 20 yil o'tganda 201-modda bo'yicha tekshirishning yana bir qatim yo'lga qo'yilishi Jungodan import qilingan batareya taxtaylariga tamojna beji qo'yishni jakarlashgacha. Prezident Trump hukumatining savdo tijorat qatlamida Jungoga qo'llangan maydoni bargan sira qattiqlashishga boshladi. 301-modda 1974-yili Amerikada tuzilgan savdo qonunida 301-moddasida tekshirishni yo'l qo'yish. 201-moddasida prezident qaror qilib buyruq chiqarish. Aqsaray 26-kuni oshkorlab bundaq ko'rsatdi. Davos yig'ini oxirlashtirib qaytib kelgandan keyin prezident Trump yana bir maydon Jungoga jazolash xarakterli tadbir qo'llanadiganligini o'ylashidir. Balki tez bo'lganda 1-ayning 30-kuni Amerikaning davlat siyosatini e'lon qilishdan burun e'lon qilinishi mumkin. Yaqindan beri prezident Trump hukumati bundan burungi Jungo siyosatini o'zgartib, Jungo savdosida o'zliksiz qattiq tadbir qo'llanib, Amerika Jungo munosabatini yangi xirisqa yuzlandirdi. Diqqat etinglar. Bu yaqindan beri prezident Trump hukumati bundan burungi Jungo siyosatini o'zgartib, Jungo savdosida o'zliksiz qattiq tadbir qo'llanib, Amerika Jungo munosabatini yangi xirisqa yuzlandirdi. Amerika davlat ishidan qaraganda savdo vakili Robert Lighthizer vakilligidagi yangi qattiq qo'llar va savdo sohasiga bilan birlikda ayni vaqtda Steve Bannon o'ttirib qo'ygan Jungo Amerika savdo siyosatini yo'lga qo'yib, iqlim mulk huquqini tekshirish bilan Jungoga jazolash xarakterli tadbir
qilish yoki tatbiq qilish pishab yetilmoqda. Bunun Prezident Trump hükümetinin Saudi iqtisad meselesinde devlet korgıçılar ekimi taraftarları tarafiga qaytqanlığı, Amerika Cungo Saudi talaş tartışıdan saqlanış qiyin bulup qalğanlığını görüstüpär. Bərabər Cungo Amerika üçün aytqanda Saudi uruşu başlanğan haman Cungo Amerika üçün aytqanda Saudi uruşu başlanğan haman Cungo Amerika münasibətinin soğuqlaşqa yüzünde qallığı muqarrar bulup qaldı.